Avtomobil o'g'irligida nafsi hakalak otganlarnigina ayblab bo'lmaydi. Avvalo transport olib qochilishiga imkon yaratayotgan haydovchilarning ehtiyotsizligi, ko'p hollarda kalit bilan tashlab ketilayotgani sabab deydi ichki ishlar xodimlari. Bir rovga yo'l chetida to'xtab, zumlik yumushni bitirib olmoqchi bo'lgan u avtomobili oynasini ochiq yoki kaliti bilan qoldirganlar avvaliga o'ylashmagan, mashinasi g'oyib bo'lishini. Transport vositasini olib qochish bilan bog'liq jinoyatlarga ayrim haydovchilarning o'zi sababchi bo'lmoqda. Ma'lumot uchun viloyatimiz hududida joriy yilning shu kuniga qadar 10 ta transport vositalarini olib qochish bilan bog'liq jinoyatlar sodir etilgan. Ushbu jinoyatlar tahlil qilinganda 3 tasi transport vositalarini kalitni tanlash va oynalarini sindirish orqali, qolgan 7 ta holatlarda transport vositalarining kaliti o'zida qoldirib, oynalarini ochiq holatda, ya'ni qarovsiz holatda qoldirib ketish oqibatida yuzaga kelgan. Andijon viloyatida yil boshidan buyon 10 ta transport o'g'irlab qochilgan. Jinoyatlarning 8 tasi Andijon shahrida, qolganlari Andijon va Ulug'nor tumanlarida kuzatilgan. Bu qilmishlarning 4 tasi 13 yoshdan 17 yoshgacha bo'lganlar tomonidan sodir etilgani tashvishli. Voyaga yetmagan farzandiga avtomobil boshqarishni o'rgatgan va tarbiyasini o'z holicha tashlab qo'yganlarga sud zalida javob bergan chog'i pushaymonlik uchun g'isht qolipdan ko'chgan bo'ladi. Yanvar oyi boshidan buyon avtomobil o'g'irligining 50% 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan shaxslar tomonidan sodir etilgani bu aybni yengillashtirishga vaj topilmaydigan uyatli holat. O'g'irlikka moyilligi borlar bu turdagi qilmishga qo'l urganlarni qanday jazo kutayotganligini bilib sergak tortib qolsa ajab emas. O'zbekiston Respublikasining qonunchiligiga binoan boshqa fuqaroning nomidagi transport vositasini egasini ruxsatisiz haydab ketish qat'iyan man etiladi. Bunday harakat transport vositasini olib qochish deb baholanadi va Jinoyat kodeksining 267 moddasiga asosan jinoyat deb ma'lumlanadi. Va mazkur jinoyat og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar turkumiga kiradi. 14 yoshga to'lgan har qanday aqli raso shaxs transport vositasini olib qochish jinoyatini sodir etsa, bu uchun jinoiy javobgarlik belgilangan. Jinoyat kodeksining 267 moddasini birinchi qismida, ya'ni transport vositasini olib qochish uchun 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan. Mazkur harakatlar takroran xavfli retsidivist bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib, zo'rlik ishlatib yoki zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitib, transport vositasini talon-toroj qilish maqsadida o'g'irlik yoki talonchilik yo'li bilan sodir etilgan bo'lsa, 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi nazarda tutilgan. O'sha harakatlar o'ta xavfli retsidivist uyushgan guruh tomonidan yoki transport vositasini talon-toroj qilish maqsadida bosqinchilik yo'li bilan sodir etilgan bo'lsa, 15 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanadi. Darvoqa, mashinamni o'g'irlab qayoqqacha borardi degan fikr bilan beparvo qolganlarga oqibatda Sherlock Holmes ham yordam bera olmasligi mumkin. Chunki kuzatuv kameralari va guvohlar ko'zidan xoli yo'llar orqali ish tutgan ustasi faranglar avtomobilni qismlarga ajratib pullab yuborishadi. Ko'p hollarda ichki ishlar xodimlari transportni issiq izida topishadi, jinoyatni fosh qilishadi. Biroq qatiqni puflab ichish qanday bo'lishidan dars olgandan ko'ra ehtiyot choralarini qo'llab yurgan ma'qul. Shu o'rinda barcha fuqarolarimizdan o'zlarining shaxsiy mulkiga, ya'ni transport vositalarini qarovsiz qoldirmasliklarini, ularni ochiq holatda kalitini o'zida qoldirib ketmasliklarini so'rab qolamiz.